Korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarning oldini olish bugungi kunning eng ustuvor vazifalaridan biri sanaladi. Taraqqiyotning muhim mezoni ham bu jihatga chambarchas bog'liqdir. Kadastr tizimi vakillari ishtirokida o'tgan tadbirda shu haqida so'z bordi. Buxoro shahrida prezidentimizning O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ijrosi yuzasidan kadastr sohasi tizimidagi xodimlar uchun korrupsiyaga qarshi kurash mavzuiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Unda kadastr agentligi hamda Davlat kadastrlar palatasi compliance nazorat xizmati rahbarlari, kadrlar masalalari bilan ishlash bo'lim boshliqlari, viloyat boshqarma va bo'lim mutasaddilari hamda Davlat xavfsizlik xizmati vakillari ishtirok etishdi. Bugungi kunning eng dolzarb masalasi korrupsiyaga qarshi kurash ekanligi. Mazkur holatning oldini olish bo'yicha mas'ullar tomonidan tegishli tushuncha va ko'rsatmalar berildi. Xalqning, jamiyatning, korxona, tashkilot, vazirlik qat'iy nazar tuzilmalarining har birida korrupsiyaga qarshi kurashishni pastidan yuqorisigacha tizimi yaratilmoqda. Mazkur prezidentimizning qabul qilgan qarorlarini yo'nalishi bo'yicha mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurash agentligi faoliyati yo'lga qo'yildi. Faoliyat negizida barcha tashkilot, davlat tashkilotlarida, agentliklarda, vazirliklarda, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi tizimida ham ichki nazorat compliance tizimi o'z faoliyatini boshlagan. Buxoro viloyat kadastr agentligi va Davlat kadastrlar palatasida ham o'tgan 2021 yil yakunlariga kirib kelgan 2022 yilga rejalashtirilgan rejalarni kelishib olish, yakunli baholarni berish korrupsiya yo'nalishi bo'yicha bu illatni kadastr agentligi Buxoro viloyat boshqarmasida umuman yo'q qilish har bir xodimning ongiga mamlakatning ichidagi shaffoflik, halollik vaksinasini joriy qilish, har birta millatimiz vakilini mamlakatga olib borayotgan ischil korrupsiyaga qarshi islohotlarga ishonchini oshirish maqsadida ishonch telefonlarini tashkil qilyapmiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali har biriga o'zimizni imkonlarimiz orqali yetkazib beryapmiz. Mana shu jumladan ham fuqarolarimizdan xodimlar tomonidan bo'lishi mumkin bo'lgan korrupsion holatlar bo'yicha bizga xabarlar kelib turyapti. Har birta xabar ishchi guruhlar tashkil qilgan holda xabar bergan shaxsning shaxsini sir saqlash kafolatlari me'yorlariga to'la rioya qilgan holda amalga oshib borilib choralar ko'ryapmiz. Tizimimizni orasida xalqqa xizmat qilish eng asosiy vazifa sifatida yondashgan holda mamlakatimiz rahbariyati tomonidan qo'yilgan xalqimizga xizmat qilish tamoyili ostida ishlar ko'lamlari jadal olib bormoqda. Tadbirning ikkinchi qismida kadastr agentligi bo'lim boshlig'i korrupsiya tushunchasiga to'xtalib, huquqiy savodxonlik va huquqiy madaniyatni oshirish lozimligi to'g'risida so'z yuritdi. Xususan korrupsiyaga qarshi kurashda ta'sirchan usullardan foydalanish soha uchun ham, jamiyatimiz uchun ham birdek naf keltirishi ta'kidladi. Uchrashuvda so'nggi yillarda kadastr tizimida kuzatilgan korrupsiya bilan bog'liq holatlar chuqur tahlil qilindi. Bu illatni oldini olish, korrupsiyaga oid huquqbuzarliklarni barvaqt aniqlash va o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida tegishli sohalar hamkorligi yaxshi samara berayotgani, shunga muvofiq kelgusidagi rejalarni ishlab chiqish lozimligi uqtirildi.